paulusning karimfliklarga 1 maktubi 1 bob xudoning irodasi bilan iso masihning havoriysi bo'lish uchun da'vat qilingan men paulusdan va birodarimiz Sostenisdan xudoning karim shahridagi jamoatiga salom xudo sizlarni o'zining aziz xalqi bo'lishga da'vat qilib iso masih orqali o'zi uchun ajratib olgan shunday qilib har yerda rabbimiz iso masihga sajdada qilayotganlarning qatoriga qo'shildingiz iso masih ularning ham bizning ham rabbimizdir otamiz xudo va rabbimiz iso masih sizlarga inoyat va tinchlik ato etsin xudoyim sizlarga iso masih orqali <laughs> o'z inoyatini berdi shu bois doimo xudoyimga sizlar uchun shukr aytaman iso masih orqali xudo sizlarni har qanday kalomda mohir ilmu ma'rifatda boy qildi shu tariqa men sizlarga aytgan masih haqidagi xabar haqiqat ekanligi isbotlandi mana endi rabbimiz iso masihning kelishini intizorlik bilan kutar ekansiz muqaddas ruh beradigan inomlardan benasib emassizlar rabbimiz iso masih kelgan kunda sizlar aybsiz bo'lishingiz uchun xudo sizlarni oxirigacha qo'llab quvvatlaydi sizlarni o'z o'g'li rabbimiz iso masih bilan muloqot qilishga chorlagan xudo sadoqatlidir ey birodarlarim rabbimiz iso masih nomi bilan sizlarga iltijo qilaman hammangiz o'zaro ahil yashanglar orangizda nizolarga yo'l qo'ymay fikr hayolda tamomila yakdil bo'linglar zero ey birodarlarim sizlarning orangizda janjallar borligi haqida opamiz xloysning xonadonidagilar menga xabar berishdi men quyidagilarni nazarda tutyapman orangizda ba'zilar men paulusning shogirdiman yana ba'zilar esa men apolusning shogirdiman yana boshqalar men butrusning shogirdiman yana bir xil odamlar men Masihning shogirdiman deb aytayotgan emish nima Masih, Masih bo'linganmi yoki sizlar uchun paulus xochga mixlanganmi nahotki paulusning nomi bilan suvga cho'mdirilgan bo'lsangiz xudoga shukrki, men sizlarning orangizdan krispus va Gaiusdan boshqa hech kimni suvga cho'mdirmadim hech kim men paulusning nomi bilan cho'mdirilganman deya olmaydi to'g'ri men stefanasning uy ahlini ham suvga cho'mdirgan edim ammo bulardan boshqa hech bir odamni suvga cho'mdirganim esimda yo'q zotan masih meni odamlarni suvga cho'mdirsin deb emas balki xushxabarni yoysin deb yubordi menga bu xushxabarni insonlarga oid bo'lgan donolik bilan yoyish buyurilmadi bo'lmasa masihning xochdagi o'limi haqidagi xabarning kuchi yo'qolgan bo'lardi hojh haqidagi bu xabar halok bo'layotganlarga telbalikday tuyuladi ammo biz najot topayotganlar uchun esa u xudoning qudratidir axir muqaddas bitiklarda yozilganku men donolarni donoligidan mahrum qilaman idroklilarni idrokidan ayiraman donolar qani tafsirchilar va bu dunyoning faylasuflari qayerda xudo bu dunyoning hikmatini aqlsizlikka aylantirdi-ku axir Modamiki, xudoning hikmati bo'yicha bu dunyo o'z aql zakovati bilan xudoni tanib bilmagan ekan tentaklikday tuyulgan xabarga ishonganlarni xudo qutqarishni lozim ko'rdi mana yahudiylar mo'jizalar talab qiladilar yunonlar esa donolik payda yuradilar biz esa faqat xochga mixlangan masih haqidagi xabarni yoymoqdamiz bu xabar yahudiylar uchun haqorat bo'lsa g'ayri yahudiylar uchun telbalikdir biroq xudo da'vat qilgan yahudiy va g'ayri yahudiylar uchun masih xochi xudoning qudrati va hikmatidir zero xudoning aqlsizligi inson donoligidan ustundir xudoning zaifligi inson qudratidan kuchliroqdir ey birodarlarim xudo sizlarni da'vat qilganda qanday odam edingizlar bir esga olingchi insoniy nuqtai nazardan qaraganda orangizda dono qudratli yoki oliy janoblar ko'p emasdi lekin xudo donolarni sharmanda qilish uchun dunyodagi aqlsiz deb hisoblanganlarni tanladi u qudratlilarni sharmanda qilish uchun dunyodagi zaif hisoblanganlarni tanladi dunyodagi e'tiborli hisoblanganlar arzimas bo'lib qolsin deb xudo bu dunyodagi e'tiborsiz va kamstilgan, ya'ni ahamiyatsiz deb hisoblanganlarni tanladi shunday qilib hech bir inson xudoning oldida maqtana olmaydi iso masih orqali xudo bizga yangi hayot ato etib u orqali donolikka ega bo'lganimizni namoyon qildi biz masihning sharofati bilan oqlanib gunohdan xalos bo'ldik xudoning aziz xalqi bo'ldik shunday qilib muqaddas bitiklarda o'rgatilganday kim maqtanmoqchi bo'lsa egamizni bilaman deb maqtansin paulusning karimfliklarga birinchi maktubi ikkinchi bob ey birodarlar men sizlarga xudoning sirli rejasini e'lon qilishga borganimda so'zamonlik va insoniy donolik bilan gapirmadim orangizda bo'lganimda iso masih va uning xochga mixlanganidan boshqa hech narsa haqida gapirmaslikka qaror qildim oldingizga zaifliku qo'rquv hissi bilan titrab bordim men sizlarga xushxabar aytib vaz qilganimda donolik qilib ishontirishga urinmadim balki xudoning ruhi va qudratiga asoslandim toki sizlarning iymoningiz inson donoligiga emas balki xudoning qudratiga asoslansin biz yetkazgan xabarni ruhan yetuk insonlar hikmat hikmatu donolik deb tan oladilar ammo bizning donoligimiz bu dunyoga yoki bu dunyoning o'tib ketadigan hukmronlariga munosib bo'lgan donolik emas biz xudoning pinxon tutilgan sirli donoligi haqida gapiramiz bu donoligi bilan xudo dunyo bino bo'lishidan avvalroq biz uchun najot rejasini tayyorlab qo'ygan edi uning maqsadi bizni o'z ulug'vorligidan bahramand qilish edi bu dunyoning hukmronlari xudoning donoligini tushunmadilar tushunganlarida edi ulug'vor rabbimiz isoni xochga mixlamagan bo'lardilar biz muqaddas bitiklarda yozilgan sirli reja haqida gapiryapmiz hech bir ko'z ko'rmagan hech bir quloq eshitmagan inson aqli bovar qilmagan ajoyibotlarni xudo o'zini sevganlar uchun tayyorlab qo'ygan bizlarga esa xudo bularni o'zining ruhi orqali oshkor qildi chunki muqaddas ruh hamma narsadan hatto xudoning chuqur o'y fikrlaridan ham ogohdir insonning o'y fikrlarini uning ichidagi o'z ruhidan boshqa yana kim biladi xuddi shu singari xudoning o'y fikrlarini xudoning ruhidan boshqa hech kim bilmaydi biz xudoning ruhini qabul qildik endi dunyoviy odamlar kabi o'y fikr qilmaymiz shuning uchun xudo bizga nima ato qilganini aniq tushuna olamiz biz bular haqida gapirganimizda insoniy donolik bilan gapirmaymiz balki muqaddas ruh o'rgatayotgan so'zlar bilan ruhiy haqiqatni talqin qilamiz qalbida xudoning ruhi bo'lmagan insonlar xudoning ruhi o'rgatgan haqiqatni rad qiladilar ular uchun bu haqiqat tentaklikday tuyuladi bu haqiqatni ular tushuna olmaydilar zero bu haqiqatni faqatgina xudoning ruhi yordami bilan tushunsa bo'ladi qalbida xudoning ruhi bo'lgan inson hamma narsaga baho bera oladi ammo boshqalar u odamga baho berishga ojiz axir kim rabbimizning fikr zikrini anglab yetibdiki unga yo'l yo'riq ko'rsatsa biz esa Masihday fikrlay olamiz paulusning karimfliklarga 1 maktubi 3 bob ey birodarlar sizlarga ruhan yetuk insonlarga gapirganday emas balki bu dunyoga tegishli odamlarga gapirganday gapirdim yana sizlarga endigina masihga ishongan imonda go'dakday bo'lgan insonlarga so'zlaganday so'zladim sizlarga bergan ta'limotim milkka botadigan yegulikday emas balki chaqaloqlarga kerak bo'lgan sutday edi chunki sizlar kuchliroq ta'limotga tayyor emas edingiz hozir ham tayyor emassiz chunki bu dunyo hali ham sizlarga o'z ta'sirini ko'rsatyapti orangizda hasadgo'ylik va janjalkashlik bor ekan bu sizlarning hali ham bashariy tabiatingiz ta'sirida ekaningizni insoniy fikrlab yashayotganingizni ko'rsatmaydimi axir ba'zilaringiz men paulusning shogirdiman boshqalaringiz esa men apalosning shogirdiman desangiz sizlar insoniy fikrlab yashayotgan bo'lmaysizmi axir paulus kim apalos kim ular xudoning xizmatkorlaridir ular orqali sizlar iymonga kelgansizlar har birimiz egamiz bergan vazifani bajaramiz men urug' ekdim apalos sug'ordi lekin xudo parvarishlab o'stirdi kim ekkani yoki sug'organi muhim emas eng muhimi o'stiradigan xudodir ekuvchining ham sug'oruvchining ham maqsadi bir va ularning har biri o'z mehnatiga yarasha mukofot oladi biz xudoning xizmatidagi hamkorlarmiz sizlar esa xudoning dalasisizlar ayni paytda sizlar xudoning imorati hamsizlar xudoning marhamati bilan men mohir bir me'morday imoratning poydevorini qo'ydim endi esa boshqalar uning ustida qurilish qilyaptilar har kim qanday qilib qurayotganiga diqqat qilsin zero hech kim mavjud bo'lgan poydevordan boshqa poydevor qo'ya olmaydi bu poydevor iso masihdir bu poydevor ustiga kimdir oltindan kimdir kumush yoki qimmatbaho toshlardan yana kimdir esa yog'och u xashak yoki poholdan imorat qurmoqda har kimning ishi qanday ekanligi qiyomat kunida ayon bo'ladi o'sha kuni hammaning ishi olovda sinaladi kimning qilgan ishi olovga bardosh bersa o'sha kishi mukofot oladi kimning ishi, ishi yonib ketsa u mukofotdan mahrum bo'ladi holbuki u iso masihga tegishli bo'lgani uchun najot topadi lekin u olovdan qutulib chiqqan odamga o'xshaydi nahotki bilmasangiz sizlar xudoning ma'badisizlar xudoning ruhi orangizda maskan <imitation> qilgan kimki xudoning ma'badini buzsa xudo uni halok qiladi zero xudoning ma'badi muqaddasdir bu ma'bad esa sizlarsiz hech kim o'zini o'zi aldamasin orangizda kimdir o'zini bu dunyoda dono deb bilsa o'zining aqlsiz ekanligini tan olsin shundagina u haqiqatdan ham dono bo'ladi chunki bu dunyoning donoligi xudoning nazarida aqlsizlikdir muqaddas bitiklarda quyidagicha yozilgan-ku. u donolarni o'zlarining ayyorliklari orqali tutib oladi yana shunday yozilgan egamiz donolarning niyatini anglaydi niyatlarning behudaligini u biladi shuning uchun orangizda hech kim boshqa bir insonning ta'limotiga rioya qilayotgani bilan maqtanmasin axir hammasi sizlarga tegishli-ku. paulus apalos va butrus dunyo ham hayot va o'lim ham hozir va kelajak ham bularning hammasi sizniki sizlar esa masihniki masih esa xudonikidir paulusning karimfliklarga birinchi maktubi to'rtinchi bob odamlar bizni masihning xizmatkorlari hamda xudoning sir asrorlarini bayon etishga mas'ul insonlar deb bilishlari kerak bizdan talab qilingan narsa ishonchli bo'lishdir meni sizlar hukm qilasizlarmi yoki mahkamada hukm qilishadimi menga farqi yo'q men o'zimni o'zim uzum ham hukm qilmayman zotan o'zimda hech bir ayb ko'rmasam ham bu bilan o'zimni oqlamayman chunki meni hukm qiluvchi rabbimiz iso bo'ladi shu bois sizlar ham vaqtidan oldin rabbimiz kelmaguncha aslo hukm qilmanglar u kelib zulmatda yashirilgan narsalarni ravshan qiladi inson yuraklarining maqsadlarini oshkor etadi o'shanda har kim o'z ishiga yarasha xudoning taqsiniga sazovor bo'ladi ey birodarlar men o'zimni va apalosni misol qilib keltirdim toki sizlar muqaddas bitiklarda yozilganlarga binoan yashashni bizdan o'rganinglar bir ustozni boshqasidan ustun qo'ymang kim sizlarga shunday huquq berib qo'ygan xudodan olmagan biror narsangiz bormi bor narsangizni sizga xudo berganku nima uchun xuddi o'z kuchingiz bilan erishganday maqtanib yuribsiz xohlagan hamma narsangizga erishib oldingizmi boy bo'lib ketdingizmi biz siz hukmronlik qilyapsizmi qani endi haqiqatdan ham hukmronlik qilayotgan bo'lsangiz edi biz ham sizlar bilan birga hukmronlik qilsak lekin men o'ylaymanki xudo biz havoriylarni sharmandali ahvolga solib maydonda namoyish qilinadigan o'limga mahkum etilgan asrlarday qilib qo'ydi biz farishtalaru insonlar oldida butun koinot oldida tomosha bo'lib qoldik biz masih haqqi aqlsiz bo'libmiz sizlar esa masih soyasida aqlli bo'lib qolibsizlar biz zaif sizlar esa kuchli ekansiz sizlar obro' e'tiborli biz esa sharmanda ekanmizda hozirgacha och yalang'ochmiz tashnalik va kaltaklarga bardosh beryapmiz sarson sargardon bo'lib yuribmiz o'z mehnatimiz bilan kun ko'ryapmiz bizni haqorat qilsalar duo qilamiz quvg'in qilsalar chidaymiz bizni g'ibat qilsalar yaxshilik bilan javob beramiz hozirgacha biz dunyoning suprundisi hammaning axlatiday bo'lib yuribmiz men bularni sizlarni hijolatda qoldirmoq uchun emas balki sevimli bolalarimga nasihat qilganday sizlarga nasihat qilib yozyapman masihning yo'lida minglab odamlar sizlarga ustozlik qilsa ham sizlarning faqatgina bir ruhiy otangiz bor men sizlarga xushxabarni yetkazib iso masih orqali sizlarning ruhiy otangiz bo'ldim shuning uchun sizlarga yolvoraman mendan o'rnak olinglar ana shu maqsadda men rabbimiz isoga sodiq bo'lgan sevimli o'g'lim Timotiyni sizlarning oldingizga yuboryapman har yerda va har bir imonlilar jamoatida ta'lim berar ekanman iso masihga tegishli bo'lib qanday hayot kechirayotganimni u sizlarga aytib beradi orangizda ba'zilar paulus kelmas ekan deb kikkayib bilganini qilayotgan ekan ammo rabbimiz iso xohlasa men yaqin orada oldingizga boraman shunda nafaqat bu takabbur odamlar qanday gaplar gapirayotganlarini geplar, geplar, balki ularda qanday kuch borligini sinab ko'raman chunki xudoning shohligi quruq so'zlar bilan emas balki kuch qudrat bilan namoyish etiladi xo'p nima xohlaysizlar oldingizga kaltak bilan boraymi yoki mehr muhabbat va muloyimlik ruhi bilan boraymi paulusning karimfliklarga birinchi maktubi beshinchi bob orangizda jinsiy axloqsizlik bor ekanligi haqida gaplar yuribdi bunday axloqsizlik hatto butparastlar orasida ham sodir bo'lmagan ekan orangizdagi bir kishi o'z otasining xotinini xotin khotan qilib yashayotgan ekan sizlar esa kekkayib yuribsizlar aksincha motam tutib bunday ish qilgan odamni orangizdan haydab chiqarishingiz kerak ku to'g'ri hozir jismonan sizlar bilan emasman ammo ruhan sizlar bilan birgaman men go'yo sizlarning yoningizda bo'lgandek bu ishni qilgan odam haqida allaqachon rabbimiz iso masih nomi bilan hukm chiqardim sizlar birga yig'ilganingizda iso masihning qudrati va mening ruhim sizlar bilan birga bo'ladi shunda o'sha odamni shaytonga topshiringlar toki ta uning tanasi halokatga uchrasin ruhi esa robbimiz iso kelgan kunda halos bo'lsin maqtanishingiz o'rinli emas nahotki ozgina xamir butun xamirni achitishini bilmasangizlar orangizdan eski xamir chiqarib tashlanglar shu tariqa yangi xamirday bo'linglar sizlar aslida xamir turishsiz xamirdaysizlarku chunki masih o'z jonini fido qilib bizning fisih qurbonligimiz bo'ldi shuning uchun fsix bayramini nishonlaganday yangi hayotimizni nishonlab yashaylik yomonlik va buzuqlik timsoli bo'lgan xamirturushga hayotimizdan o'rin bermay soflik va haqiqat bilan kun kechiraylik men oldingi maktubimda sizlarga jinsiy tomondan axloqsiz bo'lgan odamlar bilan munosabatda bo'lmaslik haqida yozgan edim shubhasizki bu dunyoning zinokorlarini ta'magirlarini tovlamachilarini butparastlarni nazarda tutmagan edim aks holda sizlar bu dunyo bilan butunlay aloqani uzishingizga to'g'ri kelar edi men sizlarga o'zini birodar deb atab turib zinokor ta'magir butparast g'ibatchi mayho'r yoki tovlamachi odam bilan aloqa qilmanglar u bilan birga hatto ovqat ham yemanglar deb aytgan edim qolaversa imonlilar jamoatidan tashqaridagilarni hukm etishga bizning nima haqqimiz bor ularni xudo hukm qiladi sizlar jamoatdagilarni hukm qilsangiz bas fosiq odamni o'z orangizdan haydab chiqaringlar paulusning karimfliklarga 1 maktubi 6 bob orangizda bittasining boshqa birovga davosi bor ekan bu davoni hal qilib bersin deb u kishi xudoning azizlari oldiga emas balki iymonsizlar oldiga borishga qanday jur'at qilyapti xudoning azizlari hatto dunyoni hukm qilishini nahotki sizlar bilmasangiz modomiki sizlar dunyoni hukm qilar ekansiz nahotki ahamiyatsiz ikir chikir ishlarni hukm qila olmasangiz biz hatto farishtalarni ham hukm qilamiz-ku. shuni bilmaysizlarmi shunday ekan turmush ikir chikirlari nima bo'libdi nima uchun endi bir biringizga da'voingiz bo'lsa jamoatga daxli bo'lmagan hakamlarning oldiga boryapsiz nahotki orangizda o'z birodarlarining davosini ajrim qila oladigan birorta dono odam topilmasa Uyalmaysizlar axir iymonli birodar yana boshqa bir iymonli birodari bilan davolashmoqda qolaversa buni iymonsiz hakamlarning oldida qilyapti ya undan ko'ra haqsizlikka chidab turganingiz sizlar uchun yaxshiroq bo'lmasmidi hatto hiyla nayranglardan zarar ko'rish sizlar uchun afzalroq bo'lmasmidi bir biringiz bilan davolashishning o'zi sizlar uchun tamoman mag'lubiyatku shunisi yetmaganday sizlar hiyla nayranglar bilan o'z birodaringizga nohaqlik qilyapsizlar nahotki bilmasangizlar nohaqlik qiluvchilar xudoning shohligidan bahramand bo'lmaydilar ku adashmanglar jinsiy tomondan axloqsiz bo'lganlar butparastlar zinokorlar bachchabozlar va bachchalar o'g'rilar tamagirlar mayxo'rlar g'ibatchilar va tovlamachilar xudoning shohligidan bahramand bo'lmaydilar ba'zilaringiz oldin shunday edingiz endi esa sizlar rabbimiz iso masihning nomi bilan va xudoning ruhi orqali poklandingiz xudoga bag'ishlandingiz oqlandingiz ba'zilaringiz xohlaganimni qilishga haqqim bor deb aytyapsizlar to'g'ri lekin hamma narsa ham foydali emas xohlaganimizni qilishga haqqimiz bor lekin hech bir narsa bizning ustimizdan hokimlik qilmasligi kerak ba'zilaringiz yana ovqat qorin uchun qorin esa ovqat uchun xudo ikkalasini ham yo'q qiladi-ku, deb aytyapsizlar to'g'ri ammo badanimiz zino uchun xizmat qilmasligi kerak aksincha badanimiz bilan rabbimiz isoga xizmat qilishimiz kerak rabbimiz badanimiz ustidan hokimlik qilish kerak rabbimizni tiriltirgan xudo o'z qudrati bilan bizlarni ham tiriltiradi bilmaysizlarmi axir a'zoyi badaningiz masih tanasining a'zosi-ku. shunday ekan men masih tanasining a'zolarini olib fohisha tanasining a'zolari qilib qo'yarmikinman yo'q aslo fohisha bilan qovushgan u bilan bir tan bo'lishini bilmaysizlarmi muqaddas bitiklarda ikkalasi bir tan bo'ladilar deb yozilgan-ku. rabbimiz iso bilan birga bo'lgan esa u bilan bir ruhda bo'ladi jinsiy axloqsizlikdan o'zingizni olib qochinglar jinsiy axloqsizlik bilan gunoh qilgan o'z tanasiga qarshi gunoh qilgan bo'ladi qolgan hamma gunohlar esa tanaga bevosita bog'lanmagan holda qilinadi nahot bilmasangiz qalbingizda maskan qilgan muqaddas ruhni xudo sizlarga bergan tanangiz muqaddas ruhning ma'badidir sizlar o'zlaringizga tegishli emassizlar sizlar qimmat bahoga sotib olingansizlar shuning uchun o'z tanangiz bilan xudoni ulug'langlar paulusning karimfliklarga 1 maktubi 7 bob endi sizlar menga yozganlaringizga kelaylik orangizda ba'zilar er xotini bilan qovushmasin deb aytayotgan ekan lekin jinsiy axloqsizlikka yo'l qo'ymaslik uchun har bir kishi o'z xotini bilan har bir ayol esa o'z eri bilan qovushishi kerak er o'z xotiniga nisbatan va xotin o'z eriga nisbatan er xotinlik vazifasini bajarsin xotinning badani ustidan xotin emas balki eri hokimlik qiladi xuddi shu singari erning badani ustidan er emas balki xotini hokimlik qiladi bir biringizdan bosh tortmanglar faqatgina o'zaro kelishgan holda o'zingizni ibodatga bag'ishlash uchungina jinsiy aloqadan o'zingizni tutib turing bundan so'ng yana qovushinglar toki o'zingizni tiya olmasligingizdan foydalanib shayton sizlarni vasvasaga solmasin men buni buyruq tariqasida emas nasihat tariqasida aytyapman qaniydi hamma menga o'xshab so'qqabosh bo'lsa ammo har bir odamda xudodan berilgan inom bor biriniki bu bo'lsa boshqasiniki udir beva ayollar va xotini o'lgan erkaklarga shunday deyman men kabi bo'lsalar o'zlari uchun yaxshidir ammo ular o'zlarini tiya olmasalar uylansinlar erga teksinlar chunki shahvoniy ishq bilan yonishdan ko'ra uylanish erga tegish yaxshiroqdir quyidagi amr esa uylangan va erga tekkanlarga berilgan u mendan emas Rabbimiz isodandir xotin eri bilan ajrashmasin ajrashgan bo'lsa boshqa erga tegmasin yoki o'z eri bilan yarashsin er ham ya o'z xotini bilan ajrashmasin eri yoki xotini iymonli bo'lmaganlarga esa shunday deb aytaman bular rabbimizning emas mening so'zlarimdir birorta iymonli erkakning xotini iymonsiz bo'lsa-yu, ammo eri bilan yashashga rozi bo'lsa er xotini bilan ajrashmasin shuningdek iymonli ayolning eri iymonsiz bo'lsa va u xotini bilan yashashga rozi bo'lsa o'sha ayol eridan ajrashmasin axir iymonsiz er iymonli xotini tufayli poklanadi shuningdek iymonsiz ayol iymonli eri tufayli poklanadi natijada ularning farzandlari harom emas pok bo'ladi xudo bizni tinchlikka chorlagan qayerdan bilasan ey xotin balki sen orqali ering najot topar ey er qayerdan bilasan balki sen orqali xotining najot topar ammo iymonsiz inson o'zining iymonli turmush o'rtog'idan ajrashmoqchi bo'lsa ajrashaversin shundan keyin o'sha ajrashgan iymonli odamning boshi bog'liq emas har bir insonni xudo qanday da'vat qilgan bo'lsa rabbimiz iso uni qanday sharoitga solgan bo'lsa u shunday yashashda davom etaversin barcha jamoatlarda mana shunday ta'lim berib kelyapman birov sunnatli bo'lganda da'vat etildimi jarrohlik yordamida qayta sunnat qilinmaganday sunnatini o'zgartirmasin boshqa birov sunnatsiz bo'lganda da'vat etildimi sunnat qilinmasin axir sunnat qilingan yoki qilinmaganlikning hech ahamiyati yo'q eng muhimi xudoning amrlariga amal qilishdir har kim qanday holatda da'vat etilgan bo'lsa o'sha holatini o'zgartirishga urinmasin agar qul bo'lganingda da'vat etilgan bo'lsang tashvishlanma ammo ozod bo'lishga imkon bor bo'lsa fursatni g'animat bil sizlar rabbimiz isoga tegishli bo'lishga da'vat etilgansiz kim qul bo'lgan paytida da'vat etilgan bo'lsa endi rabbimizning nazarida u ozod insondir shuningdek kim ozod bo'lgan paytida da'vat etilgan bo'lsa endi u masihning qulidir sizlar qimmatbahoga sotib olindingiz shuning uchun o'zingizni insoniy g'oyalarga qul qilmanglar birodarlar xudo kimni qanday vaziyatda da'vat qilgan bo'lsa o'sha vaziyatda qolib yashayversin hali oila qurmagan erkaku ayollar masalasiga kelsak rabbimiz iso bu haqda amr bermagan ammo men egamizning mehr shafqati bilan ishonchli bo'lgan kishi sifatida maslahat bera olaman hozirgi tang vaziyat sababli kishi qay holda bo'lsa shunday qolgan yaxshidir uylanganmisan xotining bilan ajrashma bo'ydoqmisan xotin olmagin bordiyu uylansang bu gunoh emas shuningdek qiz erga tegsa ham gunoh bo'lmaydi ammo uylanganlarning tashvish va iztiroblari ko'p bo'ladi men sizlarni shulardan asramoqchiman ey birodarlar sizlarga yana shuni aytmoqchimanki vaqt endi qisqa vaqti kelib uylanganlaru uylanmaganlarning farqi bo'lmaydi yig'layotganlar u sevinayotganlar buyum xarid qilganlar o'zlarining qayg'u alamlari xursandchiligi va mol dunyosi bilan ovora bo'lib qolmasin bu dunyoning ishlari bilan ovora bo'lganlar endi buni bas qilsinlar axir bu dunyo o'tkinchku men sizlarning tashvishsiz bo'lishingizni istayman bo'ydoqning asosiy tashvishi rabbimiz isoni mamnun qilish uning ishlari bilan mashg'ul bo'lishdir uylangan kishi esa xotinini mamnun qilish niyatida dunyoviy ishlar haqida qayg'uradi uning fikri ikkiga bo'lingan hozir ersiz bo'lgan ayollar va erga tegmagan qizlarning ham tashvishi rabbimizning ishlari bilan mashg'ul bo'lishdir ularning maqsadi ham jismonan ham ruhan rabbimizga bag'ishlanishdir erga tekkan ayol esa erini mamnun qilish niyatida dunyoviy ishlar haqida qayg'uradi men sizlarni chegaralash niyatida emas balki sizlarning manfaatingizni ko'zlab bularni aytyapman toki sizlar fikringizni chalg'itmasdan sidqidildan rabbimiz isoga berilib odobli hayot kechiringlar agar unashtirilgan kishi o'z qayilligiga uylanmay unga nisbatan noto'g'ri muomala qilyapman deb o'ylasa hamda unga uylanishni qattiq xohlasa o'zining bergan so'zda turib uylansin bu gunoh emas ammo u uylanishni ehtiyoj deb bilmay o'z qayilligiga uylanmaslikka qattiq qaror qilib bu borada irodasini ko'rsata olsa bu ham yaxshi shunday qilib o'z qaylig'iga uylangan kishi yaxshi ish qilgan bo'ladi uylanmagan esa undan ham yaxshiroq ish qilgan bo'ladi xotin kishining eri tirik ekan uning boshi bog'liqdir agar eri o'lsa u istagan kishiga turmushga chiqishi mumkin faqat u erkak rabbimiz isoga tegishli bo'lishi kerak ammo menimcha o'sha ayol tunligicha qolsa u yana ham baxtli bo'ladi ishonamanki menda ham xudoning ruhi bor paulusning karimfliklarga 1 maktubi 8 bob butga keltirilgan qurbonlik go'shti masalasiga kelsak o'zingiz aytganingizdek hammamiz bu haqdagi haqiqatni bilamiz ammo bilim odamni shishintiradi mehr muhabbatli inson esa o'zgalarning manfaatini ko'zda tutadi agar bir kishi bilimliman deb o'ylasa u hali zarur bo'lgan bilimga erishmagan kim xudoni yaxshi ko'rsa xudo uni tanib biladi endi butga keltirilgan qurbonlik go'shtini yeyish masalasiga kelsak biz shuni bilamizki dunyoda but hech narsa emas birgina xudodan boshqa xudo yo'q garchi yer yeru ko'kda xudo deb atalgan narsalar ko'p bo'lsa-da, haqiqatan bunaqa xudolar va rabbiylar juda ko'p biz uchun birgina otamiz xudo bor u butun mavjudotning yaratuvchisidir va biz u uchun yashaymiz shuningdek birgina rabbimiz iso masih bor butun mavjudot masih orqali vujudga kelgan va biz u orqali yashaymiz ammo hamma ham bularni bilmaydi orangizda ba'zilar butlar bor degan fikrga shunchalik o'rganib qolganki butlarga keltirilgan qurbonlik go'shtini yeganda ularning vijdoni qiynaladi chunki ular bunday go'sht yeyishni hali ham butlarga sajdada qilish deb biladi oziq ovqat bizni xudoga yaqinlashtira olmaydi axir yemasak ham biror narsa yo'qotmaymiz yesak ham biror foyda ko'rmaymiz faqat ehtiyot bo'ling sizlarning bu erkinligingiz zaiflarning vasvasaga tushishiga sabab bo'lmasin masalan sen bilimli odam butxonada taom yeb o'tiribsan deylik bu masalada ikkilanib turgan birodaring seni ko'rib qoladi bundan keyin u butga keltirilgan qurbonlik go'shtidan yeyishga moyil bo'lmaydimi o'sha zaif birodaring uchun masih o'lgan sen esa uni o'z biliming tufayli halokatga yo'l yo'liqtirasan shunday qilib ikkilanib turgan birodaringni vasvasaga solib unga qarshi gunoh qilsang masihga qarshi gunoh qilgan bo'lasan agar biror ovqatni yeyishim birodarimning gunoh qilishiga sabab bo'lsa uni vasvasaga solmaslik uchun endi men umrbod o'sha ovqatni yemayman paulusning karimfliklarga birinchi maktubi to'qqizinchi bob men ozod emasmanmi ma? men havoriy emasmanmi ma? rabbimiz isoni ko'rmaganmanmi rabbimiz yo'lida qilgan mehnatimning mahsuli sizlar emasmi ma? agar boshqalar uchun xavori bo'lmasam ham hech bo'lmasa sizlar uchun havoriydirman axir sizlar rabbimizga tegishli bo'lganingiz uchun havoriyligimning muhrisizlar meni tanqid qilayotganlar oldida quyidagilar bilan o'zimni oqlayman nahotki Rabbimiz yo'lida qilgan xizmatimiz uchun tekin yeb ichishga huquqimiz bo'lmasa nima boshqa havoriylar kabi rabbimiz isoning ukalari va butrusga o'xshab iymonli bir ayolga uylanib uni yonimizda olib yurishga haqqimiz yo'qmi yoki faqatgina men bilan barnabo ba, kun kechirish uchun o'z qo'limiz bilan mehnat qilishimiz kerakmi kim o'z hisobidan askarlik qiladi kim tok o'tkazib, uning mevasini yemaydi kim poda boqib podaning sutini ichmaydi bularni faqatgina insoniy nuqtai nazardan aytayotganim yo'q musoning qonuni ham xuddi shunday buyuradi-ku. unda g'alla yanchayotgan ho'kizning og'zini to'smang deb yozilgan-ku. nima xudo ho'kizlar haqida qayg'uryaptimi yo'q xudo <shoda> buni bizning manfaatimiz uchun aytgan ha bular biz uchun yozilgan shudgor qiluvchi ham g'alla yanchuvchi ham o'z haqqini olish umidi bilan ishlaydi-ku. biz ruhiy jihatdan sizlarga xizmat ko'rsatsak-da, moddiy yordamingizni bizga ko'p ko'rasizmi boshqalar sizlarning yordamingizdan bahramand bo'layotgan ekan bizning haqqimiz ularnikidan ham ko'proq emasmi lekin biz bu huquqimizdan foydalanmadik aksincha masihning xushxabariga to'siq bo'lmaylik deb har narsaga chidab yuribmiz bilmaysizlarmi ma? ma'batda xizmat qiluvchi ruhoniylar ma'batdan ovqat olib yeydilar qurbongohda xizmat qiluvchilar keltiriladigan qurbonliklardan ulush oladilar shuningdek rabbimiz isoning o'zi buyurgani bo'yicha xushxabar yoyish vazifasini bo'yniga olganlar bu ish orqali kun kechira olishlari kerak ammo men bu huquqlarimdan foydalanmadim va bundan faxrlanaman bu xatni o'sha huquqimdan foydalanay deb ham yozayotganim yo'q menga faxrlanish huquqini berayotgan sababni yo'qotishdan ko'ra o'lganim yaxshiroqdir men xushxabarni aytar ekanman bu bilan maqtanishga haqqim yo'q chunki bu zimmamdagi vazifamdir ammo xushxabarni yoymasam mening holimga voy men buni o'z tashabbusim bilan qilayotgan bo'lsam mukofotga loyiq bo'lardim lekin mukofotga loyiq emasman chunki bor yo'g'i zimmamdagi vazifani bajaryapman bu ishni qilishdan boshqa ilojim yo'q u holda mening mukofotim nima mukofotim shundaki men xushxabarni yoyganimda hech kimdan biror narsa so'ramayman shuning uchun xushxabarni yoyish menga ba'zi bir huquqlarni bersa-da, ulardan foydalanmayman men qul emas erkin inson bo'lsam-da, hammaga qulday xizmat qildim yanada ko'proq odam isoning shogirdi bo'lsin deb shunday qildim o'sha maqsadimni ko'zda tutib yahudiylar uchun yahudiyday bo'ldim musoning qonuniga tobe bo'lmasamda bu qonunga tobe bo'lganlar orasida xuddi ularday yashadim musoning qonunini bilmaganlar orasida bo'lganimda ular ham isoning shogirdlari bo'lsin deb xuddi shularday yashadim to'g'ri men xudoning qonunidan ozod emasman masihning amirlariga tobeman zaif insonlar ham isoni tanisinlar deb ularning orasida bo'lganimda zaif insonday bo'ldim hech bo'lmasa ba'zilarni qay yo'l bilan bo'lsa-da qutqaray deb hammaga hamma narsa bo'ldim men bularning hammasini xushxabarni yoyish niyatida qilyapman toki xushxabar keltiradigan qut barakalardan bahramand bo'lay bilasizlarku musobaqada ko'pgina yuguruvchilar qatnashadi ammo faqat bir kishi g'olib kelib mukofot oladi sizlar ham shunday yuguringki mukofotni qo'lga kiritinglar axir musobaqada qatnashadigan odam o'z nafsini tiyib tartib intizom bilan mashq qiladi-ku. ular so'lib qoladigan gul toj olish uchun biz esa boqiy toj olish uchun harakat qilamiz shuning uchun men maqsadsiz yugurmayman kurashganimda zarbalarim aniq bo'ladi tanamni chiniqtirib uni o'z ixtiyorimga bo'ysundiraman toki boshqalarga xushxabarni vaz qilib turib o'zim mukofotga noloyiq bo'lib qolmayin paulusning karimfliklarga birinchi maktubi 10 bob birodarlar ota bobolarimizning tarixini yodingizga solmoqchiman ularning hammasi bulut ostida cho'lni kezib qizil dengizdan o'tdilar ular bulut ostida kezib qizil dengizdan o'tganda go'yo suvga cho'mdirilganday bo'lib musoning izdoshlari bo'ldilar mo'jiza orqali ularning hammasiga bir xil ovqat berildi mo'jiza orqali hammasiga ichish uchun suv berildi mo'jiza orqali ular qoyadan suv olib ichdilar o'sha qoya masihning timsoli edi yurgan yo'llarida masih ular bilan birga edi garchi shunday bo'lsa ham ularning deyarli hammasi xudoni norozi qildi shuning uchun itoatsizlarni xudo sahroda halok qildi itoatsizlarning boshiga tushgan ko'rgiliklar bizga ibrat bo'ldi toki biz ham ularga o'xshab yovuzlik paydo bo'lmaylik ularning ba'zilariga o'xshab butparast bo'lmaylik ular haqida shunday yozilgan-ku: xalq o'tirib yeb ichganidan keyin xushlik qildi ularning ba'zilariga o'xshab jinsiy axloqsizlikka berilmaylik ular axloqsizlik beril qilganlari uchun bir kunda yigirma uch mingtasi nobud bo'ldi masihni sinamaylik chunki ulardan ba'zilari shunday qilib ilonlarning zahridan halok bo'ldilar hech nolimaylik ulardan ba'zilari ming'irlab nolidilar shuning uchun azroil ularni urib nobud qildi ular boshidan kechirgan bu hodisalar bizlarga ibrat bo'ldi zamon oxirlashib qolgan paytda yashayotganlarga ya'ni bizlarga saboq bo'lishi bo uchun bu hodisalar muqaddas bitiklarda yozib qoldirilgan shuning uchun mahkam turibman deb o'ylagan odam ehtiyot bo'lsin tag'in qoqilib yiqilmasin sizlar tushgan vasvasaga boshqalar ham duchor bo'lgan ammo xudo sodiqdir u kuchingizdan ortiq vasvasaga tushishingizga yo'l qo'ymaydi vasvasaga bardosh bera olishingiz uchun kerakli paytda vasvasadan qutilish yo'lini ham beradi ey azizlarim butparastlikdan o'zingizni olib qoching men sizlarni aql raso odamlar deb bilib gapiryapman aytayotganlarimga o'zingiz baho beringlar biz dasturxon atrofida jam bo'lib o'tirganimizda xudoga shukr aytib qutluq kosadan ichganimizda masihning to'kilgan qoniga sherik bo'lamiz nonni bo'lishib yeganimizda esa uning qurbon qilingan tanasiga sherik bo'lamizku bitta nonni bo'lib yeganimizday biz hammamiz ko'pchilik bo'lsakda bir tanani hosil qilamiz isroil xalqiga qaranglar qurbongohdagi qurbonliklardan tanovul qilish ular uchun xudoga sajda qilish degani ku men bu bilan nima demoqchiman o'zi butga bag'ishlangan qurbonlikning ham biror ahamiyati bormi butning o'zi ham biror ahamiyatga egami yo'q butparastlar qurbonlik keltirganlarida aslida qurbonlikni xudo deb atalgan butlarga emas balki jinlarga bag'ishlagan bo'ladilar jinlarga sherik bo'lishingizni men xohlamayman sizlar ham rabbimiz isoning kosasidan ham jinlarning kosasidan icha olmaysizlar ham rabbimiz dasturxonidan ham jinlarning dasturxonidan bahraman bo'la olmaysizlar nahotki rabbimiz isoning rashqini qo'zg'atmoqchi bo'lsangiz nahotki sizlar undan ham qudratliroq bo'lsangiz ba'zilaringiz inson xohlaganini qilishga haqli deb aytyapsiz to'g'ri lekin hamma narsa ham foydali emas inson xohlaganini qilishga haqqi bor lekin hamma narsa ham manfaat keltirmaydi hamma birinchi o'rinda o'zining emas boshqalarning manfaatini ko'zda tutsin bozordagi go'sht qayerdan kelgani haqida so'rab surishtirmay pok vijdon bilan yeyaveringlar axir muqaddas bitiklarda shunday yozilganku egamiznikidir zamin undagi butun borliq agar masihni bilmagan birorta odam sizlarni uyga chaqirsa va siz u yerga boradigan bo'lsangiz oldingizga qo'yilgan hamma narsani qayerdan kelganini so'rab surishtirmay pok vijdon bilan yeyaveringlar lekin bir birodar sizga bu qurbonlik go'shti deb aytsa unda o'sha aytgan odam haqqi va uni vasvasaga solmaslik uchun o'sha go'shtni yemanglar go'sht yeyish siz uchun gunoh bo'lmasa ham o'sha odam uchun gunoh u go'shtni yesa vijdoni qiynaladi ammo men bu go'shtni yemasam ham erkinligim cheklanib qolmaydi agar men xudoga shukrona aytib ovqatni tanovul qilsam o'sha ovqatni yeganim uchun malomatga qolmayman shunday qilib yeysizlarmi ichasizlarmi nimayki qilsangiz ham hammasini xudoni ulug'lash uchun qilinglar Yahudilar gayri yahudiylaru g'ayriyahudiylarni xudoni biladigan-u, bilmaydiganlarni o'ylab ish tuting men ham o'z manfaatimni emas boshqalarning manfaatini ko'zlayapman ular najot topsin deb turli yo'llar bilan hammaning ko'nglini topishga harakat qilyapman paulusning karimfliklarga birinchi maktubi 11 bob men masihdan o'rnak olganim kabi sizlar ham mendan o'rnak olinglar doim meni eslab turganlaringiz va men sizlarga o'rgatgan urf odatlarga amal qilayotganlaringiz uchun sizlarni maqtasam arziydi lekin bilinglarki ayol erkakdan yaratilgan har bir erkakning hayot manbai masihdir masihning hayot manbai esa xudodir boshini yopib ibodat qilgan yoki shu holda boshqalarga xudoning so'zini yetkazgan har bir erkak masihni sharmanda qilgan bo'ladiku ayol kishi boshiga hech narsa o'ramay ibodat qilsa yoki xudoning so'zini gapirsa erkaklarga isnot keltiradi axir boshini yopmaslik sochini qirib tashlash bilan barobarku agar ayol kishi boshiga biror narsa o'rashni xohlamasa mayli sochini kesib tashlayversin agar kalta soch va qirilgan bosh ayol kishining sharmanda ekanligini ko'rsatsa ayollar boshlariga ro'mol o'rasinlar erkak kishi boshini yopmasligi kerak chunki u xudoning suratida yaratilgan va uning ulug'vorligini aks ettiradi ayol kishi esa erkak kishining ulug'vorligini aks ettiradi axir erkak ayoldan emas balki ayol erkakdan yaratilgan erkak ayol kishi uchun emas balki ayol erkak uchun yaratilgan sizlarga shuni aytmoqchiman ayol kishi boshiga biror narsa o'raydimi yoki yo'qmi bu haqda o'zi qaror qilishga haqqi bor axir erkaklar qatori ular ham farishtalarni hukm qiladilarku holbuki robbimiz isoga tegishli bo'lganlar orasida ayol kishi erkakdan mustaqil emas erkak kishi esa ayoldan mustaqil emas ayol kishi erkakdan yaratilgani to'g'ri lekin o'sha paytdan beri har bir erkak ayol kishidan tug'ilgan aslida esa butun borliqning manbai xudodir o'zingiz o'ylab ko'ringchi ki, ayol kishi boshini yopmay xudoga ibodat qilishi to'g'rimi erkak kishining sochlari uzun bo'lsa bu erkak uchun sharmandalik ekanligini tabiatning o'zi o'rgatadi-ku. xuddi shunga o'xshab ayol kishining sochi uzun bo'lsa bu ayol kishi uchun sharaf emasmi axir uzun soch boshiga ro'mol o'rash kerakligini ko'rsatadi agar birortasi bu masaladagi yo'l yo'riqlarim haqida bahslashmoqchi bo'lsa bilsinki xudoning jamoatlarida biz aytib o'tganlardan boshqa urf odatlar yo'q quyidagi masalalarga kelganda esa sizlarni maqtay olmayman yig'ilishlaringiz foydadan ko'ra ko'proq zarar keltirayotgan ekan avvalo siz imonlilar birga yig'ilganingizda har xil guruhlarga bo'linar ekansiz bunga qisman bo'lsa ham ishonaman to'g'ri kelishmovchiliklarning oldini olib bo'lmaydi axir kelishmovchilik bo'lgandagina orangizda kim to'g'ri fikr qilayotgani bilinadi sizlar birga yig'ilganingizda hech ham rabbimiz isoni xotirlayotganga o'xshamaysiz chunki hamma o'zi olib kelgan ovqatini o'zi tanovul qilayotgan ekan shunday qilib ba'zilar och qolayotgan ekan ba'zilar esa mast bo'lib qolayotgan ekan nahotki yeyish va ichish uchun uylaringiz bo'lmasa yoki xudoning jamoatini pisand qilmay yo'qsinlarni hijolatda qoldirmoqchimisizlar sizlarga yana nima aytayin sizlarni maqtayman yo'q sizlarni bu xususda maqtamayman men sizlarga bergan yo'l yo'riqlarni rabbimiz isodan o'rganganman rabbimiz iso xoinlarcha tutib berilgan kechada qo'liga non oldi da shukrona duosini aytib sindirdi va shunday dedi bu non mening tanamni bildiradi tanam sizlar uchun fido bo'ladi birgalikda non sindirib yeganingizda meni xotirlanglar ovqatlanib bo'lganlaridan keyin iso yana shukrona aytib sharob quyilgan kosani oldida shunday dedi bu kosa xudoning yangi ahdini bildiradi bu ahd sizlar uchun to'kiladigan qonim evasiga kuchga kiradi birgalikda kosadan sharob ichganingizda meni xotirlanglar har safar birgalikda shu tarzda non yeb sharob ichar ekansiz rabbimiz kelguniga qadar uning o'limini e'lon qilayotgan bo'lasizlar shunday qilib kimda kim rabbimizning yo'lida yurganlarga nomunosib ravishda bu nondan yesa yoki rabbimizning kosasidan ichsa rabbimizning tanasi va qoniga qarshi gunoh qilgan bo'ladi shuning uchun har bir kishi o'zini o'zi tekshirib ko'rsin shundan so'nggina nondan yesin va sharobdan ichsin Rabbimizning tanasini pisand qilmasdan yeb ichgan odam o'zini o'zi mahkum qilgan bo'ladi mana shu sababdan ko'plaringiz zaif va xastasizlar hatto ba'zilar o'lib ketgan agar o'zimizni o'zimiz yaxshilab tekshirganimizda edi mahkum bo'lmas edik dunyo bilan birga mahkum bo'lmasligimiz uchun rabbimiz iso bizni hukm qilib adabimizni beryapti shuning uchun birodarlarim rabbimizni xotirlash niyatida birgalikda yeb ichish uchun yig'ilganingizda bir biringizni kutib turinglar agar biror kishi och bo'lsa o'z uyida ovqat yeb kelsin shunda yig'ilishingizdagi xulq atvoringiz sizlarni mahkum qilmaydi qolgan masalalar haqida oldingizga borganimdan keyin yo'l yo'riq ko'rsataman paulusning karimfliklarga birinchi maktubi o'n ikkinchi bob ey birodarlarim endi muqaddas ruh beradigan inomlar masalasiga kelsak bu haqda to'liq tushunchaga ega bo'lishingizni xohlayman esingizdami sizlar xudosiz bo'lgan paytlaringizda yo'ldan ozib so'qov butlarga sajda qilar edingiz shuning uchun quyidagilarni bilishingizni xohlayman xudoning ruhidan ilhom olayotgan hech kim isoni la'natlamaydi shuningdek hech kim muqaddas ruhning ilhomisiz isoni rabbim deb ayta olmaydi ruh beradigan inomlar har xildir ammo ruh birdir xizmat qilish yo'llari har xildir rabbimiz iso esa birdir to'g'ri xizmatlar har xildir lekin har bir insonga bu xizmatlarni bajarish qobiliyatini berayotgan xudo birdir umumiy manfaat uchun muqaddas ruh har kimda o'ziga xos ravishda namoyon bo'ladi bir odamga ruh orqali donolik bilan gapirish qobiliyati beriladi boshqa birovga esa xuddi shu ruh orqali ilm ma'rifatga to'la so'zlarni gapirish qobiliyati beriladi o'sha ruh orqali kimgadir kuchli bir iymon beriladi boshqa birovga esa shifo berish inomi beriladi ba'zilarga mo'jizalar ko'rsatish qobiliyati boshqalarga xudoning so'zini yetkazish inomi berilgan yana boshqalarga esa ruhlarning farqiga borish inomi berilgan kimgadir noma'lum tillarda gapirish inomi berilgan bo'lsa boshqalarga bu tillarni ta'bir qilish inomi berilgan bularning hammasini muqaddas ruh bajo qiladi har bir insonga ruhning o'zi loyiq ko'rgan inomni ato qiladi tana bir bo'lsa-da, uning a'zolari ko'p xuddi shuningdek tana a'zolari ko'p bo'lsa-da, ularning hammasi bir tanani tashkil qiladi masihning tanasi ya'ni jamoat ham shundaydir axir biz hammamiz yahudiylaru yunonlar qullaru ozod bo'lganlar bir tana bo'lishimiz uchun bir muqaddas ruhga cho'mdirildik hammamiz o'sha bir ruhga to'lib toshganmiz zotan badan bir a'zodan emas balki ko'p a'zolardan iborat oyoq men qo'l emasman shuning uchun tanaga tegishli emasman degani bilan tanaga tegishli bo'lmay qolmaydi-ku. quloq ham men ko'z emasman shuning uchun tanaga tegishli emasman degani bilan tanaga tegishli bo'lmay qolmaydi-ku. axir butun tana ko'z bo'lsa qanday qilib eshitadi agar butun tana quloq bo'lsa qanday qilib hidlay oladi axir xudo tana a'zolarining har birini o'zi xohlagan joyga qo'ygan agar ularning hammasi birgina a'zo bo'lganda tana bo'larmidi shunday qilib tana a'zolari ko'p lekin tana birdir ko'z qo'lga sen menga kerak emassan deb ayta olmaydi bosh ham oyoqlarga sizlar menga kerak emassizlar deya olmaydi-ku. aksincha ojiz tuyulgan tana a'zolari eng kerakli a'zolardir biz tanamizning uyatli hisoblangan a'zolariga e'tibor berib ularni yopib yuramiz ko'rimsiz tuyulgan tana a'zolarimizga diqqat e'tibor qilamiz uyatli bo'lmagan tana a'zolarimizga bunday e'tibor berishimizning hojati yo'q xudo tanamizni shunday yaratganki hurmat e'tiborsiz a'zolarga ko'proq izzat e'tibor beriladi shunday qilib tana a'zolari orasida kelishmovchilik bo'lmaydi balki barcha a'zolar bir biriga g'amxo'rlik qiladi agar bir a'zo azob cheksa qolgan barcha tana a'zolari u bilan birga azob chekadi agar bir a'zo yuksalsa qolgan barcha a'zolar u bilan birga sevinadi endi sizlar masihning tanasisizlar har biringiz tananing alohida bir a'zosisiz shu tariqa xudo iymonlilar jamoatiga birinchidan havoriylarni ikkinchidan payg'ambarlarni uchinchidan muallimlarni tayinlab berdi keyin ba'zilarga mo'jiza ko'rsatish qobiliyatini boshqalarga esa shifo berish inomini yana boshqalarga yordam berish boshqarish noma'lum tillarda gapirish qobiliyatlarini ato qildi hamma havoriymi hamma ham xudoning so'zlarini yetkaza oladimi hamma ham muallimmi hamma mo'jiza ko'rsatadimi hammada shifo berish inomi bormi hamma ham noma'lum tillarda gapirish qobiliyatiga egami hamma ham noma'lum tillarda aytilganlarni talqin qila oladimi sizlar ulug'roq inomlarga ega bo'lishga intilinglar endi sizlarga eng oliy yo'lni ko'rsataman paulusning karimfliklarga birinchi maktubi o'n uchinchi bob agar men insonlarning va farishtalarning tillarida gapirsamu lekin sevgim bo'lmasa jaranglaydigan mis cholg'u yangraydigan zil bo'lib qolaman agar menda xudoning so'zini yetkazish inomi bo'lsa butun sirlardan voqif bo'lib har qanday bilimga ega bo'lsam agar tog'larni ko'chiradigan iymonga ega bo'lsam-u, lekin sevgim bo'lmasa men hech narsaga arzimas inson bo'lib qolaman bor mulkimni muhtojlarga taqsimlab bersam menga sharaf keltirsin deb hatto qiynoqlarga rozi bo'lsam-da, lekin sevgim bo'lmasa bularning menga foydasi yo'q sevgi sabr toqatli va mehribondir sevgi hasad qilmaydi maqtanmaydi kekkaymaydi sevgi odobsizlik qilmaydi xudbinlik qilmaydi achchig'lanmaydi kek saqlamaydi sevgi nohaqlikdan sevinmaydi aksincha haqiqat qaror topganda shodlanadi sevgi har narsani ko'taradi hech qachon ishonchini yo'qotmaydi har qanday sharoitda umid saqlaydi har narsaga toqat qiladi xudoning so'zini yetkazish inomi ham noma'lum tillarda gapirish inomi ham yo'q bo'ladi bilim ham bartaraf bo'ladi sevgi esa aslo ado bo'lmaydi mana hozir bilimimiz to'liq emas xudoning so'zini yetkazish qobiliyatimiz ham cheklangan kamolot zohir bo'lganda esa to'liqsiz narsalar bartaraf bo'ladi bolalik paytlarimda men bola kabi gapirardim bola kabi fikr qilardim bola kabi mulohaza qilar edim voyaga yetgach bolalikni tashladim shu singari biz hozir xira oyna orqali ko'rganday bo'lyapmiz ammo vaqti kelganda aniq ko'ramiz hozirgi bilganlarim to'liq emas o'sha paytda esa xudo meni to'liq bilgani kabi men ham hamma narsani to'liq tushunaman mana bu uch narsa bor ishonch umid va sevgi sevgi esa eng a'losidir paulusning karimfliklarga birinchi maktubi o'n to'rtinchi bob sevgining payida bo'linglar shuningdek muqaddas ruh beradigan inomlarni olishga ayniqsa insonlarga xudoning so'zini yetkazishga intilinglar kim noma'lum tilda gapirsa insonlarga emas xudoga gapiradi chunki uni hech kim tushunmaydi u ruhdan ilhomlanib sirlarni gapiradi xudoning so'zini yetkazadiganlar esa odamlarni iymonda mahkam turishga undaydilar ularga dalda beradilar yupatadilar odam noma'lum tilda gapirganda faqatgina o'zining iymonini mustahkamlaydi xudoning so'zini odamlarga yetkazadigan inson esa butun jamoatning iymonini mustahkamlaydi hammangiz ham noma'lum tillarda gapirishingizni istayman lekin boshqalarga xudoning so'zini yetkazadigan inson bo'lishingizni undan ham ko'proq xohlayman chunki xudoning so'zini aytish odamlarga ko'proq foyda keltiradi lekin noma'lum tilda gapirganning so'zlari talqin qilinsa bu ham jamoatning iymonini mustahkamlaydi xo'sh birodarlarim men sizlarning oldingizga kelib noma'lum tilda gapirsamda lekin aytganlarim sizlarga hech qanday tushuncha bilim bermasa xudoning so'zini yetkazmasa va yo'l yo'riq ko'rsatmasa men sizlarga qanday foyda keltirgan bo'laman hatto jonsiz cholg'u asboblari ham masalan na yoki chang farqli bir sado chiqarmasa na yoki changda qanday musiqa chalinayotganini odam qayerdan biladi agar burg'u noaniq bir sado bersa kim jangga tayyorgarlik ko'rishni boshlaydi shunga o'xshab agar sizlarning gapingiz tushunarsiz bo'lsa tinglovchilaringiz nima gapirganingizni qanday bilib oladilar sizlar havoga gapirgandek bo'lasizlar dunyoda tillar ko'p va xilma xildir ulardan birortasi ham ma'nosiz emas agar men biror tilni tushunmasam u tilda gapirayotgan odam uchun men ajnabiyman u ham men uchun ajnabiydir modomiki sizlar ruh beradigan inomlarga ega bo'lishga intilayotgan ekansizlar butun jamoatning iymonini mustahkamlaydigan inomga boy payda bo'linglar shuning uchun noma'lum tilda gapirgan odam o'zining aytganlarini talqin qilish qobiliyatini olish uchun ham ibodat qilsin agar men noma'lum tilda ibodat qilsam ruhim ibodat qiladi ongim esa bunda ishtirok etmaydi xo'p bundan qanday xulosa chiqaraman ruhim bilan ibodat qilaman ongim bilan ham ibodat qilaman ruhim bilan hamdu sano aytaman ongim bilan ham hamdu sano aytaman aks holda agar sen ruhing bilan noma'lum tilda hamdu sano aitsang, atrofdagilar qanday qilib sening shukrona ibodatingga qo'shilib amin deb ayta oladi ular sening aytayotganlaringni tushunmaydi-ku. shu tarzda shukrona aytganing yaxshi lekin bu atrofdagilarning iymonini mustahkamlamaydi-ku. xudoga shukrki, noma'lum tillarda men hammangizdan ham ko'proq gapiraman iymonlilar jamoatida esa noma'lum tilda minglab so'zlarni gapirgandan ko'ra boshqalarga nasihat qilish uchun tushunarli 5 tagina so'z aytishni afzal bilaman ey birodarlarim yosh bolalarday fikr qilmanglar aksincha yomonlikka kelganda chaqaloqdek bo'lib aql idrokka kelganda esa yetuk insonlar bo'linglar muqaddas bitiklarda quyidagiday yozilgan egamiz shunday demoqda men bu xalqqa o'zga tillarda begona xalqlarning og'zi orqali gapiraman ammo shunda ham ular menga quloq solmaydilar demak noma'lum tillar iymonlilar uchun emas balki iymonsizlar uchun alomatdir xudoning so'zini yetkazish inomi esa iymonsizlar uchun emas iymonlilar uchun alomatdir agar iymonlilar jamoati bir joyda yig'ilib hammasi noma'lum tillarda gapirayotgan bo'lsa, u yerda bundan bexabar bo'lganlar ya'ni iymonsizlar bo'lsa ular bular jinni bo'lib qolibdi deb aytmaydimi ammo hamma xudoning so'zini tushunarli ravishda boshqalarga yetkazib berayotgan bo'lsa u yerdagi iymonsiz odam ularning aytganlarini eshitadi shundan keyin yuragini tekshirib ko'radida gunohkor ekanligiga amin bo'ladi uning yuragidagi sirlari fosh bo'ladi shunda u muk tushib chindan ham xudo sizlar bilan ekan deydi da de, xudoga sajdada qiladi endi birodarlar bundan qanday xulosa chiqaramiz birga yig'ilganingizda ba'zilar sano aytadi ba'zilar ta'lim beradi ba'zilar xudoning so'zini boshqalarga yetkazadi ba'zilar noma'lum tillarda gapiradi yana ba'zilar esa ularning aytganlarini talqin qiladi bularning hammasini iymonlilar jamoatining iymonini mustahkamlash niyatida qilsinlar agar ba'zilar noma'lum tillarda gapirmoqchi bo'lsa ikki kishi eng ko'pi bilan uch kishi navbat bilan gapirsin ularning aytganlari talqin qilinsin agar ta'bir qiluvchi bo'lmasa noma'lum tilda gapirayotgan odam jamoatda sukut saqlab o'ziga va xudoga gapirsin shuningdek ikki yoki uchta odam boshqalarga xudoning so'zini yetkazsin qolganlar esa aytilganlarga baho bersinlar o'tirganlardan biriga xudoning so'zi kelsa o'sha paytda gapirayotgan odam jim bo'lsin shunda hamma birin ketin xudoning so'zini boshqalarga yetkaza oladi toki ta hamma ta'lim va dalda olsin xudoning xabarini yetkazayotganda inson o'z ruhini boshqara oladi axir xudo khuda tartibsizlik xudosi emas balki tinchlik xudosidir barcha jamoatlarda xudoning aziz xalqi orasida bu namoyon bo'lib turibdi jamoatda ayollar sukut saqlasin axir ularga gapirish uchun ijozat berilmagan muqaddas bitiklarda yozilganiday ular itoatkor bo'lishlari kerak agar ular biror narsani bilmoqchi bo'lsalar uyda o'z erlaridan so'rasinlar imonlilar jamoatida ayol kishining gapirishi adabsizlikdir ey karimflik birodarlar xudoning so'zi sizdan kelib chiqqanmi nahotki u faqatgina sizlarga yetib borgan bo'lsa agar biror kishi menda xudoning so'zini yetkazish inomi bor yoki ruhdan maxsus bir inom olganman deb o'ylasa mening yozganlarim rabbimiz isoning amri ekanligini e'tirof etsin ammo ular buni tan olmasalar ularga e'tibor bermanglar shunday ekan birodarlarim boshqalarga xudoning so'zini yetkazishga intilinglar boshqalarning noma'lum tillarda gapirishiga to'sqinlik qilmanglar faqat hammasi odob va tartib bilan qilinsin paulusning karimfliklarga birinchi maktubi o'n beshinchi bob birodarlarim men o'zim sizlarga yetkazgan xushxabarning mohiyatini yana bir bor eslatib o'tmoqchiman sizlar bu xushxabarni qabul qildingiz u iymoningizning asosidir o'sha xushxabar orqali najot topasiz ammo sizlar men aytgan o'sha xushxabar orqali yetishgan iymoningizda mahkam turishingiz kerak aks holda iymoningiz bekor bo'ladi menga berilgan eng muhim ta'limotni sizlarga yetkazdim bu ta'limot quyidagichadir muqaddas bitiklarga muvofiq masih gunohlarimiz uchun o'lgan keyin u dafn qilindi uchinchi kuni esa tirildi bularning hammasi muqaddas bitiklarga muvofiq sodir bo'ldi avval u butrusga so'ngra o'n ikki shogirdiga ko'rindi undan keyin bir vaqtning o'zida besh yuzdan ko'proq birodarlarga ko'rindi ularning aksariyati hozirga qadar tirik ba'zilari esa dunyodan ko'z yumib ketganlar undan so'ng masih yoqubga va qolgan barcha havoriylarga ko'rindi men rivojlanmay qolgan bir homiladay bo'lsamda nihoyat menga ham ko'rindi axir men havoriylarning eng arzimasiman havoriy deb atalishga ham loyiq emasman chunki men xudoning jamoatini quvg'in qilardim ammo xudoning inoyati tufayli endi havoriyman uning menga ko'rsatgan inoyati zoya ketmadi zero men havoriylarning hammasidan ham ko'proq mehnat qildim lekin aslida mehnat qilgan men emas balki xudoning inoyatidir sizlar xushxabarni mendan eshitdingizmi yoki boshqalardanmi farqi yo'q chunki biz bir xushxabarni vaz qilamiz sizlar esa o'sha xushxabarga ishongansiz masih o'likdan tirilgan deb vaz qilinayotgan ekan qanday qilib ba'zilaringiz o'likdan tirilish degan narsa yo'q deb aytyapsizlar axir o'likdan tirilish bo'lmasa masih ham tirilmagan ekanda masih tirilmagan bo'lsa xushxabarni vaz qilishimiz bekor sizlarning iymoningiz ham bekor agar rostdan ham o'liklar tirilmasa va masihni xudo tiriltirmagan bo'lsa bunday holda biz xudo haqida yolg'on shohidlik bergan bo'lamiz chunki biz xudo masihni tiriltirdi deb shahodat berib yuribmiz o'liklar tirilmas ekan masih ham tirilmagan bo'ladi agar masih tirilmagan bo'lsa sizlarning iymoningiz behuda sizlar hali ham gunohga botganingizcha yuribsizlar shunday bo'lsa masihga ishongan holda hayotdan ko'z yumganlar butunlay halok bo'lib ketibdilarda agar biz yolg'iz bu hayot uchun masihga umid bog'lagan bo'lsak eng baxtsiz insonlar ekanmiz vaholanki masih haqiqatan ham tirildi u birinchi bo'lib tirildi shu tariqa o'likdan tiriladiganlarning orasida hosilning ilk samarasiday bo'ldi o'lim bir inson orqali dunyoga kirdi shunga o'xshab o'liklarning tirilishi ham bir inson orqali sodir bo'ladi axir bu dunyoga o'lim odam ato tufayli kirib keldi endi iso masih orqali hamma tiriladi hamma narsa o'z navbati bilan sodir bo'ladi mana masih birinchi bo'lib tirildi masih kelganda esa unga tegishli bo'lganlar tiriladi shundan so'ng masih har qanday hokimiyatni hukmronlik va qudratni barbod qilib saltanatni samoviy ota xudoga topshirganda oxirat bo'ladi masihning hamma dushmanlari uning oyoqlari ostiga poyandoz qilinmaguncha u oh, hukmronlik qilish kerak shunda oxirgi dushman o'lim ham barham topadi axir muqaddas bitiklarga ko'ra xudo hamma narsani masihga tobe qilib uning oyoqlari ostiga tashlagan garchi shunday bo'lsa-da, borliqni unga tovbe qilgan xudo bundan istisnodir xudo hamma narsani masihga tovbe qilgandan keyin o'g'il ham xudoga tobe bo'ladi toki xudo borliq ustidan butunlay hukmron bo'lsin ba'zilaringiz o'lganlar uchun suvga cho'mdirilayotgan ekansiz o'liklar tirilmas ekan ularning o'rniga cho'mdirilishning qanday foydasi bor xo'sh nima uchun bizlar har daqiqa o'z hayotimizni xavf xatar ostiga qo'yyapmiz har kuni o'limga ro'baro bo'layotganim rost birodarlarim rabbimiz iso masih sizlarning hayotingizda qilayotgan ishlaridan faxrlanayotganim chin bo'lganiday aytayotgan gaplarimda ham biror yolg'on yo'q agar faqatgina bu dunyoga umid bog'lagan bo'lsam nima uchun efes shahrida hayotimni xavf ostiga qo'ydim agar o'liklar tirilmas ekan unda kelinglar yeb ichib qolaylik erta indin o'lib ketamizku deyish o'rinli bo'lmaydimi lekin adashmanglar axir yomon ulfatlar yaxshi axloqni buzadi deyshadi-ku. ko'zlaringizni ochib o'zingizga kelinglar bas endi gunoh qilavermanglar ko'rinib turibdiki ba'zilaringiz xudoni bilmaysizlar sizlarni uyaltiray deb bularni aytyapman ehtimol biror kishi o'liklar qanday qilib ekan? ularning tanalari qanaqa bo'lar ekan? deb so'rar qanday ahmoqona savol bu axir ekilgan urug' o'lmasa o'simlik o'sib chiqmaydi-ku. bug'doy bo'ladimi yoki boshqa biror narsami ekin ekkaningda o'sib chiqadigan o'simlikni emas uning urug'ini ekasan-ku. xudo urug'qa o'zi istagan bir jismni bag'ishlaydi har bir urug'dan alohida bir jismni hosil qiladi ko'rib turibmizki jonzotlarning ham tanalari har xil insonlarniki boshqacha hayvonlarniki boshqacha qushlarniki boshqacha baliqlarniki boshqacha samoviy va dunyoviy jismlar ham bor lekin samoviy jismlarning ko'rki boshqa dunyoviylarniki boshqa quyoshning ko'rki boshqa oyning ko'rki boshqa hamda yulduzlarning ko'rki boshqa axir yulduzlar ham o'z ko'rkiga yarasha bir biridan farq qiladi o'liklarning tirilish jarayoni ham quyidagiga o'xshaydi ekilgan urug'dan o'simlik o'sib chiqqanday o'ladigan tanamiz o'lmaydigan bo'lib tiriladi hozirgi ojiz va xor bo'lgan tanamiz qudratu ulug'vorlikka to'la ravishda tiriladi hozirgi tanamiz moddiy bir jism bo'lsa tiriladigan tanamiz ruhiy bir tana bo'ladi axir moddiy tana bor ekan ruhiy tana ham borda muqaddas bitiklarda yozilgani bo'yicha birinchi odam odamato tirik jon bo'ldi oxirgi odamato ya'ni iso masih esa hayot hayotbaxsh ruh bo'ldi mana shundan ko'rinib turibdiki ruhiy tana emas moddiy tana birinchi kelgan moddiy tana o'tib ketgandan keyingina ruhiy tana keladi birinchi odamning tanasi moddiy jismdir u tuproqdan yaratilgan ikkinchi odam ya'ni masih esa samoviydir tuproqdan yaratilgan ilk odam qanday bo'lsa qolgan hamma odamlar ham shundaydir samoviy odam ya'ni masih qanday bo'lsa samodagilar ham xuddi unga o'xshaydilar biz tuproqdan yaratilgan odamga o'xshar ekanmiz bir kun kelib samoviy odamga ham o'xshagan bo'lamiz ey birodarlar sizlarga quyidagilarni aytmoqchiman qon va etdan iborat bo'lgan tanalarimiz xudoning shohligidan bahramand bo'la olmaydi bu foniy tana mangu hayotga ega bo'la olmaydi men sizlarga bir sirni bildirmoqchiman biz hammamiz ham o'lmaymiz ammo hammamiz o'zgaramiz to'satdan ko'z ochib yumguncha oxir zamon karnay chalinganda o'zgaramiz ha karnay chalinadi va shu onda marhumlar hech o'lmaydigan bo'lib tiriladilar shunda biz ham o'zgaramiz chunki bizning o'ladigan tanamiz o'lmaydigan tanaga foniy tanamiz mangu tanaga aylanishi kerak o'ladigan tanamiz o'lmaydigan tanaga bu foniy tanamiz mangu tanaga aylanganda muqaddas bitiklarda yozilgan quyidagi so'zlar amalga oshadi o'lim yengilib yo'q bo'ldi ey o'lim sening zafaring qayerda ey o'lim sening nishing qayerda o'limning nishi gunohdir gunohning quvvati esa qonundan kelib chiqdi xudoga shukurlar bo'lsin u robbimiz iso masih orqali bizga g'alaba ato qilgan shuning uchun ey aziz birodarlarim hech ikkilanmay iymoningizda mahkam turinglar hamisha robbimiz isoga xizmat qilishga bag'ishlanib yanada g'ayratli bo'linglar axir rabbimiz yo'lida qilgan mehnatingiz samarasiz qolmasligini bilasizlar-ku. paulusning karimfliklarga 1 maktubi 16 bob endi Xudoimizning quddusdagi azizlariga moddiy mablag' to'plash masalasiga kelsak sizlar ham galatiya hududidagi jamoatlarga bergan yo'l yo'riqlarimga amal qilinglar har yakshanba kuni har bir odam qo'lidan kelganicha bir miqdor pulni olib qo'ysin toki oldingizga borganimda pul yig'ishga hojat bo'lmasin borganimdan keyin ehsonlaringizni iymonlilarga topshirsin deb o'zingiz munosib ko'rgan kishilarni quddusga jo'nataman ularning har birini tanishtirib maktub yozib beraman agar borishga imkon bo'lsa o'zim ham ular bilan birga boraman makedoniyadan o'tish niyatim bor shundan keyin sizlarning oldingizga boraman sizlar bilan bir muncha vaqt bo'laman deb o'ylayman balki hatto qishni ham sizlar bilan o'tkazarman undan keyin qayerga bormoqchi bo'lsam ham sizlarning yordamingiz bilan safarimni yana davom ettiraman axir sizlarni faqatgina yo'l yo'lakay ko'rishni istamayman rabbimiz iso xohlasa sizlar bilan ko'proq vaqt o'tkazaman deb umid qilaman lekin hosil bayramiga qadar efes shahrida qolaman chunki bu yerda menga qarshi chiqqanlar ko'p bo'lishiga qaramay ta'sirchan faoliyat ko'rsatishim uchun yo'l ochildi Timoti oldingizga borganda unga g'amxo'rlik qilinglar u orangizda xotirjam yursin chunki u ham menga o'xshab rabbimiz iso xizmati bilan mashg'ul hech kim unga past nazar bilan qaramasin timuti mening oldimga qaytib kelayotganda uni eson omon kuzatib yuboringlar uning birodarlar bilan birga kelishini kutib turibman birodarimiz Apolosga kelsak uni birodarlarga qo'shilib sizlarning oldingizga borishga ko'p undadim lekin uning hozir hech borgisi yo'q imkoni bo'lsa keyinroq borar ekan hushyor bo'linglar iymonda mahkam turib jasoratli va kuchli bo'linglar hamma narsani mehr muhabbat bilan qilinglar birodarlar stefanasning xonadonini bilasizlar ular axaya viloyatida birinchi bo'lib masihga iymon keltirgan va o'zlarini xudoning aziz xalqiga xizmat qilishga bag'ishlaganlar sizlardan bir iltimosim bor bunday insonlarni va ular bilan birga berilib xizmat qilayotganlarni hurmat qilib ularning aytganlarini qilinglar stefanas fortunatus va ahaykusning kelganidan xursand bo'ldim ular sizlarning yo'qligingizni bildirmadi ular sizlarning ruhingizni ko'targandek mening ham ruhimni ko'tardilar bunday insonlarni qadrlanglar asiya viloyatidagi jamoatlar sizlarga salom yo'llayaptilar akil bilan priskilla va ularning uyida yig'iladigan jamoat ham sizlarga rabbimiz isoning yo'lidagi hamkorlariga otashin salom aytyapti hamma birodarlarimiz salom aytyaptilar bir biringiz bilan o'pishib ko'rishinglar men paulus mana shu maktubning yakunini o'z qo'lim bilan yozyapman kimki rabbimiz isoni yaxshi ko'rmasa u la'nati bo'lsin ey rabbimiz kelgin rabbimiz isoning inoyati sizlarga yor bo'lsin sizlarni yaxshi ko'raman chunki hammamiz iso masihga tegishlimiz